barchangizga munavvar Qurbon hayiti muborak bo'lsin. Atletika hujumchisi Anton Grizman La Liganing birinchi turda Valensiya qarshi bahsda golli uzatma amalga oshirdi. Fransiyalik futbolchi 2018 yil hisobidan Madrid jamoasi safida 31 uchrashuvda maydonga tushib 31 marta foydali urinishni amalga oshirdi. Ya'ni 22 ta gol va 9 ta golli uzatma. Yarim himoyachi Toni Kroos real rekordini o'rnatdi. Opta ma'lumotiga qaraganda, Xavbek Xetafe'ga qarshi o'yinda 118 ta pas bergan va shularning 116 tasi o'z manziliga yetib borgan. Shu boisdan uning paslar aniqligi 98.3% tashkil qiladi. Bu esa real tarixidagi rekord ko'rsatkichdir. AS xabariga ko'ra, Atletika va PSJ o'zaro futbolchi almashtirishlari mumkin. Xabar qilinishicha, parijliklar Atletika himoyachisi Filippe Luisning xizmatlariga qiziqish bildirmoqda. Futbolchini tarkibga jalb qilish uchun PSJ jahon chempioni Leibn Kurzavadan voz kechishga tayyor turibdi. Oldinroq Luis jamoa rahbariyatiga o'zini PSJ'ga sotish kerakligini aytgani haqida ma'lumotlar tarqagandi. Siz Channel Top kanalida eng so'nggi futbol yangiliklarini tomosha qildingiz. Bizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Futboldan uzoqlashmang.